G'alla xalqimizning rizqi ro'zi. Bugun dalalarimizda yig'im terim shiddat bilan davom etmoqda. Maqsad joriy yilgi hosilni nesnobud qilmay, iste'molchiga yetkazish. Sirdaryo viloyati uchun bu yilgi mavsum juda qulay keldi. Dastlab ob-havo siylagan bo'lsa, davlatimiz rahbarining qarori bilan g'allakorlarga qo'shimcha imkoniyatlar ham yaratib berilmoqda. Aslida bozor iqtisodiyotining birinchi talabi ham shu. Qilingan mehnatning rohatini ko'rish. Joriy g'alla mavsumida sirdaryoliklar sug'oriladigan maydonlardan 164 ming 400 tonna don olishni reja qilganlar. Bir kunda o'rtacha 3,5 ming tonna bug'doy uzdon mahsulotlar tizimidagi korxonalariga peshma-pesh keltirilmoqda. Mavsum boshidan buyon g'aramlarga 10 ming tonnadan ziyod don topshirildi. Xususan Yulduz Abdug'afforovna fermer xo'jaligi dalasida yig'im terim qizg'in pallaga kirgan. 20 gektar maydonga ekiladigan bug'doyni zamonaviy kombaynlar o'rib yig'ib olmoqdalar. Daladan to'g'ridan to'g'ri oqoltin don mahsulotlari korxonasiga boradigan har bir yuk mashinasi onlayn nazoratda. Avval taroziga tortiladi, mutaxassislar donning navini olib bo'lganlardan so'ng korxonada saqlash uchun qabul qilib oladilar. Xullas daladan iste'molchigacha yaxlit shaffof tizim yo'lga qo'yildiki va bu omil hech bir kimsaning fermer rizqiga xiyonat qila olmasligini ta'minlaydi. Ushbu mexanizm to'liq video kuzatuv orqali nazorat qilib boriladi. So'ngra don korxonasidan birja savdolariga chiqariladi. Bu vaqtda fermer o'z dalasida xotirjam ishini qilaveradi. Fermer xo'jaligimda 60-70 sentnerdan g'alla beryapti. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek dalamda. Yana oshirish imkoniyati bor. Yana oshirish imkoniyatim bor. Men bu g'alla narxi oshganligidan, birjaga chiqqanligimizda erkin savdo bo'layotgandan xursandman. Yana g'allalarni ko'p ekib, birjaga olib chiqib sotib, bundan qoladigan g'allamni, ya'ni oshiqchasini, plandan tashqarisini birjada sotaman. Bu menga foyda. Fermer xo'jaligimda chorvachilik bilan shug'ullanaman, asalarichilik bilan shug'ullanaman. Endi baliqchilikni yo'lga qo'ymoqchiman. Ya'ni o'zimdan g'alla chiqadi, o'zimda mahsulotim bor. O'shaning uchun baliqchilikni yo'lga qo'yamoqda xolasa. Fermer boy bo'lsa, yurt boy bo'ladi. Zero dehqonlarda bugun loyihalar juda ko'p, biroq amalga oshirish uchun mablag'lari yetarli emasdi. Endi esa hosilga hosil qo'shilib, daromadni oshiradigan vaqt keldi. Bu sohada davlat buyurtmasi o'tgan asrning 90-chi yillarida paydo bo'lgan. Bunda fermerlar o'zi yetishtirgan bug'doyni hukumat tomonidan belgilangan narxda davlatga sotishga majbur edilar. O'sha davrlarda daromadlari hozirgidan ancha past bo'lgan aholi o'tish davrida bozor narxidan arzonroq non bilan ta'minlangan. Lekin aholini arzon oziq-ovqat bilan ta'minlashning bu usuli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilari zarariga ishlab, dehqon va fermerlar o'z mahsulotini bozor narxidan ancha arzon sotishga majbur edilar. Natijada ko'plab xo'jaliklar tanazzulga uchray boshladi. Yerning balbaniteti yildan-yilga tushib boraverdi. Bugun esa vaziyat tubdan o'zgardi. Endi dehqon o'z mahsulotlarining haqiqiy egasi sifatida erkin tasarruf qila oladi. Bizda faqat saqlanadi, birjaga qo'ygan kuni birjada o'sha kungi narx bo'yicha sotadi. Bu degani bu ularga berilgan shans. Haligi uyida turib boyagi pulni ola olmay, boshqa sotib yoki bo'lmasa quritishga, saqlashga sharoit bo'lmay. Hozir mana saqlash bo'yicha go'standartlarga 100% talablarga javob beradi sharoitlarimiz. Bug'doyning minimal xarid narxi ko'tarilgandan so'ng qolipli non narxlarida ham o'zgarish ro'y berdi. Shu bilan birga aholining kam ta'minlangan qatlamlari, pensionerlar, nogironligi borlar, boquvchisini yo'qotganlar, bola parvarishi uchun nafaqa oluvchilar, ijtimoiy himoya reyestriga kiritilgan oila farzandlariga bir martalik moddiy yordam ajratildi. Davlat tomonidan qolipli non uchun avvallari ajratib kelingan subsidiyalar endilikda manzilli yo'naltiriladigan bo'ldi. Guliston shahar markazida joylashgan Xovoz don mahsulotlari aksionerlik jamiyatiga qarashli Issiqnon korxonasi 1 iyundan boshlab un mahsulotlarini birjadan sotib olmoqda. Ilgarilari fond orqali 1 tonna imtiyozli un olib ishlatgan korxona bugun 3 tonnadan ziyod un mahsulotlarini birjada qatnashib yutib olmoqda. Guliston tumanidagi Ixtiyor Baxtiyor oilaviy korxonasida bir kunda 5 qop undan aholiga qolipli non chiqariladi. Nonning narxi 2000 so'mdan aylanmoqda. Tadbirkorning aytishicha, mini sexda xarajatlar biroz kamligi bois unga ushbu narx ma'qul kelmoqda. Masalan, birjadan bir qopini 230 ming so'mdan xarid qilgan tadbirkor uchun uni 300 ming so'mga realizatsiya qilish ham daromad keltiradi. Ya'ni 20 ming so'mi xarajatlarga ketsa, har bir qopdan 50 ming so'm daromad oilaviy korxona uchun yomon emas, deydi tadbirkor biz bilan suhbatda. Tadbirkorlik qilamiz, nonlarimiz chiqyapti. Unlarimiz ham bor. Nonlarimiz 2000 narxi.
Halkından ne dor? Müstakillik mahallesi aholisi uchun esa uylarga yaqin joyda qurilgan non korxonasidan har kuni issiq nonni 2000 so'mdan xarid qilish yana bir qulaylikdir. Kam ta'minlangan oilalarni ehtiyojini qondirish uchun davlatimiz tomonidan 300 ming so'mdan kam ta'minlangan oilalarga kompensatsiya mablag'lari ajratildi. Bolalar nafaqasi oladigan har bitta bolalar uchun 200 ming so'mdan qo'shimcha kompensatsiya pullari ajratildi. Nafaqa oluvchilarga 300 ming so'mdan kompensatsiya to'lovlari to'lab berildi. Bu shu aholimizni moddiy qo'llab-quvvatlash, yordam ko'rsatish masalalari bo'yicha mablag'lar ajratilib, xalqimizga yordam ko'rsatildi. Xalqimiz bundan xursand. Sohada bozor mexanizmlarining joriy etilishi birinchi navbatda g'alla mahsulotlarini birja savdolariga olib chiqishni nazarda tutadi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad esa g'alla mahsulotlari uchun narxlarning barqarorligini ta'minlashdan iboratdir. Ma'lumki, birjadagi narxlar faqatgina talab va taklif asosida shakllanadi. 2022-yil hosilidan yig'ib olingan g'allani davlat tomonidan Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jayini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan xarid qilish hamda ma'lum qismini birja savdolari orqali erkin narxlarda sotish belgilab berilgan. Bunda 1753 tonnasi jamg'arma tomonidan xarid qilinadigan bo'lsa, 500 ming tonnasi birja savdolari orqali sotilishi belgilab berilgan. İyul, avgust oylarida bu 500 ming tonna bug'doy birja savdolari orqali erkin narxlarda birja savdolariga qo'yilib sotiladi. Jamg'arma tomonidan fermer xo'jaliklarimizdan, g'allachilik klasterlarimizdan 3 ming so'mdan xarid qilinib olinadi. Hamda joriy yilning iyul, avgust oylaridagi birjada shakllangan o'rtacha narxdan kelib chiqib, agar o'sha paytda aytaylik 3.5 ming so'm yoki 4 ming so'm bo'layotgan bo'lsa, g'allaning o'rtacha narxi jamg'arma tomonidan sentyabr oylarida yana qo'shimcha o'sha 500 so'm, 1000 so'm farqini jamg'arma tomonidan qoplab beriladi fermerlarimizga. Birja savdolariga esa iyul, avgust oylarida ochiq savdolariga qo'yiladi. Qancha narxda sotilsa, mana shu sotilayotgan g'allani to'liq sotilgan narxi to'liq fermer xo'jaliklariga o'tkazib beriladi. Mana bugun kunda viloyatimizdagi faoliyat ko'rsatayotgan oqoldin don mahsulotlari, qovoz don mahsulotlari tomonidan ochiq birja savdolariga un mahsuloti qo'yilib kelinadi. Bu yerda tadbirkorlarimizga hech qanday cheklovlar yo'q, narxlar erkin. Har qanday tadbirkor bizda ishtirok etib, un mahsulot xarid qilish imkoniyatiga ega. Bugun qo'yilayotgan oqoldin don tomonimizdan qo'yilayotgan un mahsulotining boshlang'ich narxi 4266 so'mdan qo'yiladi. Qovoz don mahsulotlari tomonidan qo'yilayotgan un mahsulotimiz narxi 4254 so'mdan qo'yilyapti. Aytish kerakki, birja mexanizmi savdo jarayonlari va o'zaro hisob-kitoblarining shaffofligini ta'minlaydi. Ikkinchi tarafdan, birja savdolari sotuvchi uchun ham, xaridor uchun ham sog'lom raqobat muhitini yaratib beradi. Fermerlar o'rtasida bunday raqobatning shakllanishi esa vaqti kelib, albatta narxlarga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.